Mana bizda mana shu Prado 2020-ga saloniga materialli chexolini taqib berganmiz. Ko'pchilik odamlar so'raydi, shu materialli salon o'ziga qolib tikilgan tayyor bormi deyshadi. Mana nalichi biz hozir olib kelganmiz. Mana hamma yoqlarini ko'rib turibsizlar. Shu teglari bilan spinkalarini, podgalonlarni hamma yoqini yopib turadi. Bular chexolimiz 3 qatorga bo'ladi. Oldi qatorga, o'rta qator, keyin orqa deski qatoriga ham bo'ladi. Mana barlari bilan birga Prado 120 tali, 150 tali hamma Prado'larimizga tushadi. Shu Prado 1 2 3 qanaqa Prado borki, hammasiga naliqchi bor. Mana shunaqa zavodskoy materialli salon. Shu bej rangi bor, keyin qora rangi ham bor. Keyin bagajiga ana pod zakaz kojinni bagaj polkini qilib beramiz. Agar kimda Prado bo'lsa, kelinglar cho'tki qilib hamma navrotlarni, chexollarni, polklarni qilib